Akajon, assalomu alaykum. Voy, kel kel, tinchlikmi? Aka, qizimni zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak deyishyapti. Shunga qidirmagan joyim qolmadi, hech qayerdan pul topolmayapman. Iltimos, yordam berib turing. Bilasiz, kuyovingiz topgan pulini ichkilikka sarflaydi. Qizim men uchun kerak, iltimos. Iltimos aka, bitta umidim sizdan. Iltimos, Jon aka, yordam bering. Jon deb yordam berardim. Imkoniyatim yo'q-da hozir. O'zi mazam ham bo'lmay turibdi. Keyin undan ko'ra uyga kirib bir gap. Rahmat aka. E, qizim, nima yig'layapsan? Bu Dada, yering og'rimayaptimi? yo'q. Ammam o'rnida men bo'lganimda nima qilardingiz? Axir yangi uy olaman deb to'playotgan pulingiz bor edi. Nima ammam aldadingiz? Buvim rahmatli sizga ammam omonat qilib ketgan-u. Meni baxtli yashashimni xohlasangiz, ammamga yordam bering. Alo, singlim, qaysi kasalxonadasan? Ha? Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi, hozir yetib boraman. Xo'p.